Assalomu alaykum aziz do'stlar. Men Olim Shuhrat. Rossiyada yuridik maslahatlar YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Bugun 1-iyuldan migratsiya qonunchiligida va migrantlar uchun qanaqa qoidalar kiritilishi haqida batafsil aytib o'taman. 2025-yil 1-iyuldan boshlab Rossiyaga vizasiz kiruvchi xorij fuqarolari uchun yangi qoidalar joriy etiladi. Endi kirib kelish maqsadi ishlash bo'ladimi, частный vizita bo'ladimi, o'qish, ya'ni uchoba bo'ladimi? Rossiyaga kirib kelishdan 72 soat avval QR kod qo'lga kiritish kerak bo'ladi. Agar sizda Gosusluga приложениесі avval o'rnatilgan, shu Gosusluga приложениесini to'laqonli ishlatish uchun akkauntingiz tasdiqlangan bo'lsa, shu Gosuslugadan QR kodni qo'lga kiritsangiz bo'ladi. Siz Rossiyaga birinchi marta kelmoqchisiz, Gosusluga приложениесini avval yuklab olmagansiz. Bunday holatda yaqin orada maxsus приложение ishlab chiqilyapti. Mana shu RUID приложениесini skachat qilib, Rossiyaga kirishda 72 soat avval nima maqsadda kirib kelayotganingiz, qaysi manzil bo'yicha kelayotganingiz haqida o'zingizni biometrik ma'lumotlaringizni, pasport serial raqamlaringizni kiritishingiz kerak bo'ladi. Bu uchun sizga hech qanday Rossiya sim kartasi yoki Gosusluga avvaldan ochilgan bo'lishi shart emas. Bu приложение hozirda Google Play, App Store'da mavjud emas. Yaqin mana shu 1-iyulgacha yuklab olish uchun imkoniyat bo'lishi kerak. Agar mana shu sizning telefoningizda RUID degan ilova topilmasa, 1-iyulgacha buni razrabotka qilib ulgurishmaydigan bo'lsa, siz bemalol Rossiya hududiga mana shu QR kodni hali qo'lga kiritmay kirib kelsangiz bo'ladi. Bu QR kodni olishdan kimlar ozod qilinadi? Diplomatlar va 6 yoshga to'lmagan kichik yoshdagi bolalarga mana shu QR kodni olish majburiy emas. Va keyingi qoida 1-iyuldan boshlab siz egalik qilib turgan mobilniy operator sifatida mana shu sim kartaga to'laqonli egalik qilish uchun biometrik ma'lumotlaringizni sizga tegishli bo'lgan operator svязь salonlariga borib, Gosusluga portaldan ro'yxatdan o'tganingizni va biometrik ma'lumotlar yaratganingizni taqdim qilib, sim kartangizga to'liq egalik qilib olishingiz kerak. Xullas, mana shu sim kartani siz avvaldan ishlatgan bo'lsangiz ham, shu operator svязьga murojaat qilib, yuqorida aytgandek, Gosusluga portaldan to'liq ro'yxatdan o'tib, bankka murojaat qilish yo'li bilan biometrik ma'lumot yaratib, sim kartangizga to'laqonli egalik qilib olishingiz kerak bo'ladi. Shu o'rinda yana bir ma'lumot, ko'pchiligimiz mana shu avval ham aytib o'tganman, o'xshash nomerlar xarid qilishadi, mana shu chiroyli raqamlarni palatkalardan, ko'chadan sotib olishgan. Bunday holatda ushbu sim kartalar ko'p holatda kompaniyalarga, firmalarga tegishli bo'ladi. Aynan Tele2 va Beeline raqamlari noyabr oyigacha biometrik ma'lumotlardan o'tmasa ham ishlashi rasmiy bo'lmasa-da e'lon qilindi. Do'stlar, 1-iyuldan o'zgarishi kutilayotgan yangiliklarni men sizlarga aytib o'tdim. O'ylaymanki, kerakli va manfaatli bo'ldi. O'zlaringiz ehtiyot qiling, hurmatli do'stlar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Salomat bo'linglar.